Ha, kalbin mesela hamma harom harishni o'ylar ekan, harom harishni fikr qilar ekan, harom harishga to'lar ekan-da qalbing. Ota-onaga ham unga qalbingda nasiba bor ekan, xotinga ham qalbingdan nasiba bor, bola-chaqaga ham nasiba bor, yurt boshiga, vatanga, qavmga, tarvuzga, hamma narsaga qalbda nasiba bo'lar ekan-da. Kinolarga, musiqaga, oxir bir bu joy qolib kelsa, keyin Allohga bo'lar ekan. Ana shu ham Allohni eng arzimas darajaga qo'ygan Allohni qadri yo'q odamlarni holati. Hozir odamlar shuni istamayaptimi? Aytayapmiz mana. Yoshlikda qirchillagan davrda harom harishga, fahshga, dunyoga o'tkazadida namoz o'qitsangiz, qaraganda o'qiyman. Mahluqqa itoat unda muhimroq Allohga itoatdan. Ana shular ham Allohni qadrlamaganlar. Mana hozir otani aytganini qilish kerak, onani aytganini qilish kerak. Onangni rozi qil, otangni rozi qil dedi-yu, menda Allohni rozi qilish tursa ham. Yo'q. Nima ekan? Allohni rozi qilishni ham chetga qo'yish kerak ekan-da, otani rozi qilish kerak ekan. Onani rozi qilish kerak ekan. Allohni qadrlamagandan kim chiqadi shu narsa? Allohni amri hech narsa emas ekan, unga maxluqniki ustun ekan. Yoki podshohniki mana aytgani aytgan bo'lish kerak. Allohniki bo'lsa qolib ketaverish kerak. Alloh akbar emas bu odamlardan, yuqori aytgan maxluq ularda bir katta narsa. Ha, Allohga nima edi unda desangiz, Allohga oshsa ekan hammasidan. Yoki namoz o'qirgan keyin beli bukilmasdan o'tirib kursida. Yoki tahoratini ushlolmay namoz o'qiydi keyin mana qargan paytida. Ana shu odamlar Allohni umuman qadri yo'q ularga degan. Eng bo'magir holatini Allohga beradi. Eng yaxshi holatini esa mahluqqa, nafsiga beradi. Qalbidan oshib qolgan joy bo'lsa, keyin Allohga bo'lar ekan. So'zidan oshib qolgan joy bo'lsa, keyin Allohga bo'lar ekan. Amalidan oshib qolgan joy bo'lsa, keyin Allohga bo'lar ekan. Subhanalloh, Ibn Qayyimning bu gaplari bugungi kunda mana bosh imom xatiblar aytayotgan ayni gapni o'zimi? Bu nima degan? Yuqorida aytilgan gapni ayni o'zimi? Qaraganda o'qiyman. Hijobga kirdingiz, qaraganda kiraman. Demak, sen shu jasadni eng gullagan davrini hamma mahluqqa berar ekansan-da, keyin haligi achib qolgan ovqatni olib borib itga berganga o'xshab açıp koyan cesaretini ki Allah gibi verirken sen ibadet kıyken. Doğru mu? Ha şundaki gapten boşkanızamaz bu. Şundan boşkanızamaz bu. Karagen de hıcap kekiresen, çırp gitken de kamper bulup, item karama yedigen hol gekiken de, yalan koçuyorsa hem adam bir kumilayınıp gitiydiken, kavmet kekiken peyette, kin hıcap kekirerken. İlla çıkıp tavba kış gerek. Eğer rastlanan şundaki tilimden çıkıp getip de bütüse, mümkün değil de. Mesela şeytan adam tilden çıkar varışlığı. İlla ki çıkıp tavbasını açış gerek adamlarga. Ben şuna kadar koyup ben bu kız işkenden gap tilimden çıkıp gitti bu gap. Lekin onda bu meyde aslında. Birinci orunda ibadet kılınadı, Kur'an okulunadı, zikir kılınadı. Vakti aşıp olsa endi bir dam alış için bir bana irtegi oku götürülünadı, boşu kılınadı. Mesela yani. Ha şuna kadar buluş gerek aslında. Ben çapasını ayıtı varıp ben buna kadar mahçıydım ben aslında deyiş gerek hiç olmak yanda. Aksi halde ben şu manhajda uyuyuşatkenli giden. En ahirgin arsa Allah ki. Qalbidan ham, vaqtidan ham, so'zidan ham, amalidan ham. Eng sarqit ya'ni, qo'pol qilib aytganda. Va maxluq unga qarab turganini buyuksan edi. Maxluq unga ko'rib qolsa buyuksan edi. Butun qalbi yu a'zolari bilan. Lekin Alloh unga qarab turganini buyuksanmaydi. Masalan aytamiz-ku, kameraga olsangiz, olma meni kameraga deydi. Ha, bir gunoh qilayotganda kameraga olsangiz, yolvoradi siz kameraga olma deydi. Biz oling demayapmiz, misol uchun deyman. Ha, endi Allohni sen aslida farishtalarini tasviriga tushding-ku. Nima u senga muhim emas? Hamma sohada bu, vaqtdami masalan, yuqorida aytganimizdek, o'zingizni jasadingizdami, molingizdami, nimada bo'lsa ham. Muhabbatingizdami kerak bo'lsa, to'atingizdami, otaga itoat qiladi, onaga itoat qiladi, bolaga itoat qiladi, xotinga itoat qiladi, mahalla kuyiga itoat qiladi, davlatga itoat qiladi, hokimga itoat qiladi. Endi shularni hammasi rozi bo'lib, endi bilganini qilaversa, keyin Allohga itoat qiladi. Ko'ryapsizmi? Allohning nazari odamlarning nazaridan past unga. Odamlar nazari tushib qolsa, yuragi yorilib ketadi, deyapti. Uni gunoh qilayotganiga. Alloh nazar tushib turgani, farishtalar nazar tushib turgani qizig'i yo'q unga. Odamlardan uyaladi, Allohdan uyalmaydi. Bir ish qilib qo'ysa, agar fosh bo'lsa, odamlardan uyaladi. Allohdan esa uyalmaydi o'sha ishni qilayotgan paytida. Alloh bu odamda arzimas degani. Odamlardan qo'rqadi bir narsa qilishda, Allohdan qo'rqmaydi. Bu sohani gapirsangiz juda ham gap ko'p.
hozirgi zamonda har qanaqangi mana jamiyat ichidagi ana shu dinni xohlamayotgan, dinga amal qilmayotgan odamlarning hayotini olib qarasangiz, xohlagan sohasini tahlil qiling ana shunaqa. Masalan, qonun ustuvorligi deb gapiriladi. Ha? Qonun ustuvor ekan. Nima ketsa, chunki shu davlatda yashayapsanmi, endi ustuvor bo'lish kerak shu qonun. Yoqmasa bor ket boshqa davlatga bor deydi. Ha, shu qonunni qo'ydinglar, chidaysizlarmi endi? Sen shu davlatda yashayapsanmi? Shu qonun senga ustuvor bo'lish kerak, yoqmasa bor ket. Chidaysizlarmi shu gapga? Ha, endi ana shu yer kurrasida yashayapsan ekan, ha? Allohning qonuniga bo'ysunishing kerak, Alloh yaratib bergan. Yoqmasa bor ket. Xuddi shunday ekan, Allohni haqiqiy qadrlamaydigan kishilar Allohning amri arzimas bo'lib, unga osiylik qilayotganlar ham Allohni qadrlamagan. Misol uchun aytayapmiz-ku, azon aytayapti, qarang, azon aytibdi, quloqqa kiryapti azon. Yoki Qur'on o'qib yotmaydi, quloqdan kiryapti. Bu kishi bo'lsa, masalan, bu quloqdan ashula eshitib o'tiribdi. Allohni qadrlamayapti degan bu odam. Demaydi, Alloh akbar deyapti, demaydi, Qur'on o'qiyapti yoki bu kishi bo'lsa, musiqa eshitib o'tiribdi. Yoki bir haromga qarab o'tiribdi masalan. Demaydi, Alloh gapiryapti. Allohning qadri yo'qligidan-da bu. Misol uchun siz hozir bitta bolangizga gapiraversangiz, u o'zi bilan o'zi bo'laversa, sizni eshitmaslikka olib jahlingizni chiqaradimi bu? Sizni ya'ni qadringiz yo'qligidanmi bu? Bolangizni oldida qadringiz yo'q sizni, ana shu uchun siz nima desangiz ham bilganini qilyapti bolangiz. Siz gapingizga parvo ham qilgan yo'q. Sizni qadringiz yo'qligidan bu. Yoqmaydi sizga bu narsa. Ha endi Alloh gapiryapti, Qur'on aytilinyapti ya'ni. Yoki azon aytilinyapti. Ha bu kishi osiylik qilib yotdi. Yoki namoz o'qilinyapti, namoz vaqti bo'lgan, bu kishi uyda bir osiylik qilib yotdi. Ana shunaqa odamlar ham Allohga yomon gumon qilgan odamlar bo'ladi. Ya'ni Allohga qadrlamagan, yomon gumondan maqsad Allohni qadrlamagan. Uni qaytarig'ini qilib yotdi masalan. Allohning haqqini zoya qilib yotdi. Zikrini e'tiborsiz tashlab qo'ygan. Qalbi Allohdan g'ofil. Havosi unda Allohning roziligini topishdan da ustunroq. Xohishi bo'lsa bo'ldi unga ya'ni. Yoki mana qarang. Makhluqqa itoat unda muhimroq Allohga itoatdan. Ana shular ham Allohni qadrlamaganlar. Mana hozir otani aytganini qilish kerak, onani aytganini qilish kerak. Onangni rozi qil, otangni rozi qil dedi-yu, menda Allohni rozi qilish tursa ham. Yo'q. Nima ekan? Allohni rozi qilishni ham chetga qo'yish kerak ekanda, otani rozi qilish kerak ekan. Onani rozi qilish kerak ekan. Masalan, ota ona hijob kiyitsa yechish kerak ekan. Namoz o'qimaysan desa o'qmaslik kerak ekan. Ilm olmaysan desa olmaslik kerak ekan. Ana shunaqa odamlar o'zicha ota-onani rozi qilyapti. Lekin uni nazrida Alloh hech narsa emas ekan deganimi bu? Allohni qadrlamagandan kelib chiqadi shu narsa. Allohning amri hech narsa emas ekan, unga maxluqniki ustun ekan. Yoki podshohniki mana aytgani aytgan bo'lish kerak. Allohniki bo'lsa qolib ketaverish kerak. Allohu akbar emas bu odamlardan yuqori aytgan maxluq ularda bir katta narsa. Ha, Allohga nima edi unda desangiz, Allohga oshsa ekan hammasidan. Masalan, qalbingdan ham birinchi qalbingga nafsing istagan narsalarni berar ekansan, ha, qalbing masalan hamma harom harishni o'ylar ekan, harom harishni fikr qilar ekan, harom harishga to'lar ekanda qalbing ota-onaga ham unga qalbingda nasiba bor ekan, xotinga ham qalbingdan nasiba bor, bola-chaqaga ham nasiba bor, yurt boshiga, vatanga, qavmga, tarvuzga, hamma narsaga qalbda nasiba bo'lar ekanda, kinolarga, musiqaga, oxir bir bo'sh joy qolib kelsa, keyin Allohga bo'lar ekan. Ana shu ham Allohni eng arzimas darajaga qo'ygan, Allohni qadri yo'q odamlarning holati. Hozir odamlar shuni istamayapti mana. Aytayapmiz mana, yoshlikda qirchillagan davrda harom harishga, fahshga, dunyoga o'tkazadi-da, namoz o'qitsangiz, qaraganda o'qiyman. Bu nima degani? Yuqorida aytilgan gapni aynan o'zimi? Qaraganda o'qiyman. Hijobga kirdingiz, qaraganda kiraman. Demak, sen shu jasadni eng gullagan davrini hamma maxluqqa berar ekansan-da, keyin haligi achib qolgan ovqatni olib borib itga berganga o'xshab, achib qolgan jasadingni keyin Allohga berar ekansan ibodat qilgan. To'g'rimi? Ha shunaqa gapdan boshqa narsa emas bu. Shundan boshqa narsa emas bu. Qaraganda hijobga kirasan, chirib ketganda kampir bo'lib, it ham qaramaydigan holga kelganda, yalang'och yursa ham odamni ko'nglanib ketadigan qomatga kelgan paytda keyin hijobga kirar ekan. Yoki namoz o'qirgan keyin beli bukilmasdan o'tirib kursida. Yoki tahoratini ushlay olmay, namoz o'qiydi keyin mana qaragan paytida. Ana shu odamlar Allohning umuman qadri yo'q ularga degan.
En bumagir holatini Allohga beradi. En yaxshi holatini esa mahluqqa, nafsiga beradi. Qalbidan oshib qolgan joy bo'lsa, keyin Allohga bo'lar ekan, so'zidan oshib qolgan joy bo'lsa, keyin Allohga bo'lar ekan, amalidan oshib qolgan joy bo'lsa, keyin Allohga bo'lar ekan. Subhanalloh, Ibn Qayyimning bu gaplari bugungi kunda mana bosh imom xatiblar aytayotgan ayni gapni o'zimi? Aytdi-ku mana Toshkent bosh imom xatibi bekorchilikdan nima qilaylik deb odamlar savol berib chiqsa, roman o'qi, uni o'qi, buni o'qi. Eng bo'lmaganda turib namoz o'qi. Ko'ryapsizmi? Ichidan maraz chiqib ketib qoldi, qarang. Bu bunday til uchidan chiqib ketgan gap emas. Bu haliga aytganimizdek, qozonda bori cho'michga chiqadi degandan bu. O'zi ana shu manhajda yashagandan bu. Illo chiqib tavba qilish kerak. Agar rostdan ham shunaqa tilimdan chiqib ketibdi bu desa, mumkin-da endi. Masalan, shayton odam tilidan chiqarib yuborishligi. Illoki chiqib tavbasini aytish kerak odamlarga. Men shunaqa deb qo'yibman, bu qizishgandan gap tilimdan chiqib ketdi bu gap. Lekin unday bo'lmaydi aslida. Birinchi o'rinda ibodat qilinadi, Qur'on o'qilinadi, zikr qilinadi. Vaqt oshib qolsa, endi bir dam olish uchun bir mana ertaga o'qib o'tirilinadi, boshqa qilinadi, masalan, ya'ni. Ha, shunaqa bo'lish kerak aslida. Men chappasini aytib yuboribman, bunaqa demoqchi edim men aslida, deyish kerak hech bo'lmaganda. Aks holda mana shu manhajda u yashayotganligidan eng oxirgi narsa Allohga. Qalbidan ham, vaqtidan ham, so'zidan ham, amalidan ham. Eng sarqit, ya'ni qo'pol qilib aytganda. Boshqa narsa esa unda birinchi darajada. Chunki u muhim unda. O'sha narsa unga muhim, shuning uchun u birinchi darajada. Alloh unga qarab turgani unga qiziqi yo'q. Uni ko'rib turganini qiziqi yo'q. Allohning qabzasida turganini ham qiziqi yo'q unga. Peshonasi Allohning qo'ldaligini ham qiziqi yo'q, bilganini qilaveradi u. Va maxluq unga qarab turganini buyuk sanaydi. Maxluq unga ko'rib qolsa buyuk sanaydi. Butun qalbi yu a'zolari bilan. Lekin Alloh unga qarab turganini buyuk sanamaydi. Masalan aytamiz u, kameraga olsangiz, olma meni kameraga deydi. Bir gunoh qilayotganda kameraga olsangiz, yolvoradi siz kameraga olma deydi. Biz oling demayapmiz, misol uchun deyman. Ha, endi Allohni sen aslida farishtalarini tasviriga tushding-ku. Nima u senga muhim emas? Ko'ryapsizmi? Allohning nazari odamlarning nazaridan past unga. Odamlar nazari tushib qolsa yuragi yorilib ketadi, deyapti. Uni gunoh qilayotganiga. Alloh nazari tushib turgani, farishtalar nazari tushib turgani qiziqi yo'q unga. Odamlardan uyaladi, Allohdan uyalmaydi. Bir ish qilib qo'ysa, agar fosh bo'lsa, odamlardan uyaladi. Allohdan esa uyalmaydi. O'sha ishni qilayotgan paytida. Alloh bu odamda arzimas degani. Odamlardan qo'rqadi bir narsa qilishda. Allohdan qo'rqmaydi. Allohdan qo'rqmaydi. Xalqqa qodir bo'lgan amalini eng afzalini beradi. Ha? Xalqqa. Jonini beruvar kelsa, ota parvarlik qilib deyapti. Allohga esa eng bumag'ur amalini beradi, eng haqiqiy amalini. Hamma sohada bu, vaqtdami masalan, yuqorida aytganimizdek, o'zingizni jasadingizdami, molingizdami, nimada bo'lsa ham. Muhabbatingizdami kerak bo'lsa, to'atingizdami, otaga itoat qiladi, onaga itoat qiladi, bolaga itoat qiladi, xotinga itoat qiladi, mahalla kuyiga itoat qiladi, davlatga itoat qiladi, hokimga itoat qiladi. Endi shularni hammasi rozi bo'lib, endi bilganini qilaversa, keyin Allohga itoat qiladi. Shunday-ku hozir odamlar, to'g'rimi? Ana shu aytayapti, eng oxirgi darajada Alloh qadrini bilmagan odamlar hayot shunaqa bo'ladi. Allohning qadrini bilmagan, Alloh unga qadrsiz bo'lgan odamlar hayotdan shunaqa bo'ladi. Shuning uchun aytayapmiz-ku bugun biz. Ey anova yurakchani ichiga Alloh deb yozib olish, yurakchani ichiga Muhammad sollallohu alayhi vasallam deb yozib olish, bu narsa muhabbatni bildirmaydi. Agar hayotida bular eng oxirgi darajada turgan bo'lsa. Hozir shunaqa qilayotgan odamlarni lekin qizig'i qarasangiz rostdan mashinasiga yurakchani ichiga Alloh deb osib olgan, masjidga, uyiga yurakchani ichiga Alloh Muhammad deb osib olgan sollallohu alayhi vasallam. Ha, siz yaxshi ko'raman deydi. Hayotida qarasangiz Alloh va Rasul eng oxirgi o'rinda. Sahobalar Rasulullohning ismini osmagan bo'lsa ham masjidga, Allohning ismini osmagan bo'lsa ham tuyasiga, masjidiga, lekin ularda hayotida birinchi daraja bo'lgan. Bizga Allohga rahim, Rasuliga ham kerak emas u. Unaqanga qilib uni ismini osib olishingiz muhabbat deb, ya'ni. Endi agar qarayman deyapti. Bir basharni xizmatiga tursa, jiddujahd bilan tirishib, bor kuchini sarflab xizmatini qiladi. Erinmay haligi basharni xizmatini qiladi. Endi qalbini ham hattoki a'zolarini ham bo'shatgan o'shani xizmatiga. Ya'ni
bor himmatini sarflagan demoqchi. Va ko'p o'zining foydalarini ham kechib qo'ygan kerak bo'lsa o'sha uchun. O'zining foydalaridan ham kechib qo'ygan o'sha odam uchun. Endi qachonki Robbisining xizmatiga tursa, endi u qadar taqozosi bilan turib qolsa o'zi gohida, u turmaydi ham o'zi Robbisining xizmatiga deyapti. Masalan, qazoga qadar taqozosi bilan bir ozib yozib Robbisining xizmatiga turib qolsa ham shunday turadiki, bir uni turganiga aslida bir mahluq o'ziga o'xshagan, uni unaqangi qilib qilgan ishiga rozi bo'lmaydigan qilib turadi Alloh xizmatiga deyapti. O'lgan kundan qolganday qilib. Ya'ni masalan, hozir tasavvur qiling, mayda men bolam o'tiribdi. Tur bor menga suv olib kel desam. Uf desa-da, u yoqqa sudralsa, bu yoqqa sudralsa, dumalasa, sudralib oyog'ini bir orqaga, bir oldinga tashab, bir yarim soat deganda suvga borsa, ya'ni yarim soat deganda keyin olib kelsa, men basharman, men odamman, to'g'rimi? Mahluqman ya'ni. Shu shunaqangi xizmatga rozi bo'lmayman, to'g'rimi? Boshinga ur deyman, yuzga separaman. Bunaqangi xizmatga rozi bo'lmayman. Aytayaptiki, bu odamlarda Allohga xizmati ana shunaqa bo'ladi, deyapti. Sudraladi, bitta oldinga qadam tashlaydi, bitta orqaga qadam tashlaydi, dumalaydi. Shunday qilib qiladiki, o'zi taqdir taqozosi bilan qiladi o'shani ham. O'ziga qo'yib bersangiz qilmaydi. Taqdir taqozosi bilan qiladi o'shani ham. Qilganda ham ana shunaqa qilib sudralib, bir mahluq rozi bo'lmaydigan qilib qiladi. Endi Alloh batariqalar rozi bo'lmaydi. Unaqa qilib o'lgan kundan qolgandek qilib qilgan ibodatidan. Ha, yuqorida aytganmiz, inson qaraganda qilayotgan ibodati aynan shu emasmi? Tahorat qilsa tahoratini ushlashi qiyin. Ha, kiyinish qiyin, yechinish qiyin, yuvinish qiyin, turib namoz o'qiydi desa bel og'riydi, ruku qilaydi desa oyoq chidamaydi, sajda qilaydi desa bosh chidamaydi. At-tahiyotda o'tiraydi desa tiza chidamaydi. A o'shanaqa qiyin qilib qilgan ibodatga mahluq rozi bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Xizmatga ya'ni. A qarasangiz, yoshlikda mahluq xizmatini do'ndirib qo'ygan. Yoki yosh bo'lsa ham o'zi deyapman shunaqa. Mahluq xizmatini do'ndirib qiladi. Alloh xizmatiga kelganda ana shunaqa. Bu haliga Alloh munofiqlar haqida aytgan: "Iza qomu ila solati qomu kusala yurauna nas." Namozga tursa ham shu o'lgan kundan qolgandek dangasalikdan turadi, odamlarga riyo qilib turadi. Ana shu bir taqdir taqozosi bilan qiladi degani, lekin o'lgandek qilib qiladi. Endi agar molini Alloh yo'lida sarflasa ham shunday sarflaydiki, bunaqa odamlar buni bir o'ziga o'xshagan mahluqqa bersa uyalinadigan darajada sarflaydi. Endi qiziq, o'shani katta ish qilib qo'ygan hisoblab yuradi o'zini. Ya'ni bitta o'ziga o'xshagan mahluqqa bersam, mahluq uni or qilishdan, or qiladigan narsani Alloh yo'lida beradi-da, keyin hamma yoqda dag'dag'a qilib yuradi, ana shuni berganman. Eng bu mahluqni bergan bo'ldi yana. Mana shu sifatdagi odamlar Allohni haqiqiy qadrlagan bo'ladimi, deyapman. Bu sohani gapirsangiz juda ham gap ko'p. Hozirgi zamonda har qanaqangi mana jamiyat ichidagi ana shu dinni xohlamayotgan, dinga amal qilmayotgan odamlarni hayotini olib qarasangiz, xohlagan sohasini tahlil qiling ana shunaqa. Masalan, qonun ustuvorligi deb gapiriladi. Ha? Qonun ustuvor ekan. Nimaga desa, chunki shu davlatda yashayapsanmi, endi ustuvor bo'lish kerak shu qonun. Yoqmasa bor ket boshqa davlatga bor deydi. Ha, shu qonunni qo'ydinglar, chidaysizlarmi endi? Sen shu davlatda yashayapsanmi? Shu qonun senga ustuvor bo'lish kerak, yoqmasa bor ket. Chidaysizlarmi shu gapga? Ha, endi ana shu yer kurrasida yashayapsan ekan, ha, Allohning qonuniga bo'ysunishing kerak, Alloh yaratib bergan. Yoqmasa bor ket. Chidaysanmi? Ha, Marsga borib olaman desa, yo, Marsga ham borma. Boshqa joyga ket. Boshqa koinotga ket. Yoqmayapti chunki senga chunki bu Allohning qonuni. Hammasi Allohniki. Boshqa joyga ket. Ha, rozi bo'lmaysanmi bunaqa narsaga? Nimaga keyin o'zingnikiga bo'lsam rozi bo'lmasang, Allohnikiga rozi bo'libsan? O'zingni chiqargan qonuningga shunaqa qilinsa rozi bo'lmayapsan mana. Nimaga Allohnikiga rozi bo'libsan unda? Balki shunaqa qilish kerak debsan. Bu odamlar ana Allohni ana shunaqa qadrlamaydigan odamlar bo'ladi.